Rishtonliklar o'zining tadbirkorlikda turli yangiliklarga qo'l urishi bilan mashhur. Bu mo'jaz tumanda O'zbekiston uchun noodatiy jonivor. Tuyaqushlar birinchilardan bo'lib ko'paytira boshlangan. BBC tumanida joylashgan Strauss Farm nasldor tuyaqushchilik fermasida mehmon bo'ldi. Ferma xodimi Komiljon Ahmadjonov aksar o'zbekistonliklar uchun notanish bo'lgan bu g'aroyib hayvonning go'shti, tuxumi, oziqlanishi va hatto ko'payishga qadar bo'lgan ko'plab qiziqarli ma'lumotlarni so'zlab berdi. Endi o'txur hayvon o'zi aslida endi sahrolarda yuraveradi. Donlari ishi yaxshi, ishqib tez katta bo'ladigan hayvon ekanda. Shu bir pasta katta bo'ladi, 1 yilda ichida 80 kilo, 100 kilogacha yes qiladi. Keyin buni hamma yog'ib, endi pulda tanasidan patidan tortib kifrigacha. Terisi ham qimmat baho, krokodildan keng turadigan darajada terisi aka. Mana bu qushlarimiz 1.5 yasha. O'zimizda ochib chiqqan qushlar, shular 1.5 yashar bu qushlar. Endi o'zi hali voyaga yetgan yo'q, voyaga yetsa 2 yashardi, voyaga yetib sekin urug'lanishni boshlaydi, tuxumlashdi. Boqish qiyin emas. Shu bittasi 1 kilo, 1 kilo, 1.5 kilo don yeydi, o'shanga qarab ular moslashishni boshlab bo'lgan. Uje O'zbekiston havosiga 100% moslashgan. Bizda iqlim ham uncha qattiq ham emas, sovuq ham emas. Bizda iqlimga raso tushadigan narsa ekan. Endi bular chiroyli narsa ekanda, kuniga bir mahaldan o'ynab turadi. Sahrada yugurib, o'shani katta kengroq joy qilib qo'yganmiz. Kuniga endi 2 litr, 3 litrgacha suv ichadi. Qishda kuniga sal kamroq ichadi. Qancha vaqtdan beri ishlaysiz? 1.5 yil bo'ldi hokim. Undan oldin tuyaqush ko'rganmiz? Yo'q. Endi ko'rishimiz, men ham birinchi marta. Qo'rqib turardik, endi hozir ichiga kirib bemalol yurib, tuxumlar terib. Ancha do'stlashib olgan bo'lsangiz kerak tuyaqushlar bilan. Ha, ancha do'stlashib, ichiga kirib birga yurib. Endi sekin minishni o'rganyapmizda buni. Buni minsa ham bo'ladimi? Ha, buni minsa ham bo'ladi. Bu bemalol odamni ko'tarib, aylantirib yuraveradi atrofda. Tuyaqushlarni minish endi ocha qiziqtirib qo'ydingiz. Biz eshak minish mumkin, ot minish mumkin, lekin O'zbekistonda tuyaqush minish bu xavfli emasmi minish? Mingga odam uchun. Yo'q, mingga odam uchun xavfli emas. Buni ustiga chiqib moslashib olsangiz, bu sekin endi 1-2 kun turnovka qilib, bunday qiziqib, o'ziga birga yursangiz, sizni olib ketaveradi bu. Unaqa tashab ketib, yiqitib, qiyin joy yo'q. Xavfli emas. Men xudo xolasa tashkillayapmiz, o'sha poyga maydon tashkilladik. O'sha yerda endi odamlarga tomosha qo'yib, unaqa narsalar qo'yib. Go'shti ham vitaminga boyda endi, nima deydi? Go'shti ham haligi parxez bobda. Yog' adilni joyda bo'ladi, go'shtni o'zi adilni joyda bo'ladi. Yurak urishi tez bo'ladi, katta ekami yurak. Katta bo'ladi, yurak muncha bo'ladi, bir 3 kilocha chiqadi yurak. Mana u xiroz mana. Tumshuqlari qizarib, oyoqlari qizargan. Voyaga yetgan xiroz bu. Bu faqat xorozni oyog'i shunaqa baquvat bo'ladimi yoki makiyonlarni hammi? Makiyonniki ham bo'ladi, xorozniki sal baquvatroq bo'ladi. Undan ko'ra sal kuchliroq bo'ladi endi. Bu xorozni oyog'ida qancha kuch bor? Masalan, bitta odat aytishadi, tuyoqushdan bitta tepki yesang o'lasan deyshadi. Vesiga qaraganda, 2 barobar, 3 barobar zarba bilan tepadi. Biz sal yeganimiz yo'q, inshaalloh yemaylik ham. Birinchi kelgan qushlarimiz aka shulardan boshlangan. Bizda ko'payish ham shulardan boshlangan. Nasrijonlik ham hamma yo'q. Mana birinchi kelgan Afrikadan olib kelgan qushlarimiz shu 35 dona olib kelganmiz. Hozir mana 200 tadan ortiq tuyaqushimiz. Mana Afrikadan kelgan bilan O'zbekistonda tug'ilgan tuyaqushlar o'rtasida qandaydir farq sezdingizmi? Ha, farq sezdik. Endi jujalikdan biz tomonda katta bo'lgan tuyaqushlar, jujalarimiz yaxshi katta bo'lar ekan. Bizda havo yaxshi ekan. Tez katta bo'lib, tez o'ziga tanasiga ves olib, go'sht olib, tez rivojlanib ketyapti. Bulardan o'tib ketadi, xudo xolasa bizni qushlari. Chetda ochilganlar. Otalari, enalari shuda endi. 7 yosh bo'ladi hozir. Ularni ko'payish qanchalik oson yoki qanchalik qiyin? Ko'payishi tinch joy bo'lishi kerak. Asnavnoy bularni ko'payish uchun, tuxum qo'yish uchun ko'zdan yiroq. Endi ko'zni yonida ham bo'laveradi-yu, shovqin haligilari bo'lsa tuxumi kamayadi. Bularni ko'paysa endi o'zimizni tovuqlarga o'xshab o'tirib ustiga chiqib shunaqa ko'payadi. Tuyoqchilarda ham o'zini ko'payish davrida bir-biriga jalb qilish odati bormi? Bor. Bularni jalb qilish odati birinchidan makiyonlar o'zini jalb qilish uchun o'yinga tushadi. Yoki bo'lmasa yerga o'tirib qanotini qoqib, bunaqa kerilib yuradi. Qanotini qoqib yerga qarab. Endi bularda eng qiziq tomoni buni mana xiroz bo'lsa, uni makiyoni bo'lsa, u boshqa makiyon boshqa xirozga borib qo'shilmaydi-ya. Keyin o'sha xiroz bo'lsa, buni ikkita
haligisi bo'ladi, nima deydi? Ikkita makoni bo'ladi, o'sha makon bilan yuraveradi bo'ladi, almashmaydi. Demak, bularda vafodorlik kuchli. Ha, vafodorlik kuchli, o'sha ikkita makon bilan yuraveradi. Mana endi buni pati yumshoq, juda ham parga o'xshaydi. Mana buni aslanni par ko'rpalarga, shunaqa narsalarga olib ketishadi bizdan, zakaz qilib terib spetsialni buni yig'amiz o'zimiz ham. Juda yumshoq bo'ladi-da bu. Kamolaga boya gaplashganimizda tuyaqush issiqni sevadigan hayvon. Lekin bizda qish albatta Afrikadagidek bo'lmaydi, ancha sovuq bo'ladi. Bu paytda ularni hayot qanaq kechadi tuyaqushlarni? Endi bu haqda endi biz ham rosa o'ylab ko'rdik. Kasal bo'lmasligi uchun o'shanga ketish payt minusga havo tushganda qor bo'lsa metda yuraveradi, qamamaymiz. Ketish payt obязательно qor, yomg'ir, bong'ir yog'sa angarimiz bor, angarga olib kirib, hammasini haydab 5-6 kishi qiynalib. Bularicha namgarchilik ko'p bo'lsa kasal bo'ladi, shamollashib qoladi. O'shaning uchun endi qish yotganibda joyda yotganda minusga tushadi havo, obязательно bular agar harakat qilib yursa kasal bo'lmaydi. Agar u bitta joyda qotib qolsa o'sha kasal bo'ladi. O'lib qolmaydi-ku, kasal bo'ladi, shamollab qoladi. Tuxumini ta'mi qanaqa? O'zimizning tovuqni ta'miga o'xshaydimi? Tovuq tuxumini ta'mi? Ha, endi yeganlar, yemaganlar bo'lsa aytaman. Bu tuxum ichidagi tuxumi tovuqqa o'xshagan bo'ladi, sariq oq bo'ladi. Buni chaqib, qozonga tashab pishirsangiz, 4 kishi, 5 kishi bemalol to'yadi. Bir qozon ovqat bo'ladi. Hatto immunitet baquvvat bo'ladi buni yegandan keyin. Inshaalloh odamlarda uyda ham shu tuyaqush kataylarda turadi, mollarda, qo'ylarda o'rnida. Mol qo'ydan 10 barobar yaxshi deb o'ylayman men o'zimcha. E'tiboram buncha moldek suvni vaqtida berasiz bunga ham. Endi moldek hali mahsulot kuchli emas-da bularda. Jo'jalarda mas'uliyat kattaroq, katta bo'lgandan keyin sekin mas'uliyatsiz boraveradi. O'zlariga o'zlari yerdan terib yeb katta bo'laveradi. Agar tuyaqushchilik O'zbekistonda rivojlanadigan bo'lsa, O'zbekistondagi go'sht bilan muammolar, oziq-ovqat bilan muammolar, demak, oson hal bo'lishi mumkin ekan. Siz bu joyda ishlaydigan odam sifatida, tuyaqushlar bo'yicha mutaxassis sifatida nima deb o'ylaysiz? Tuyaqushchilik agar rivojlanadigan bo'lsa, qanaqa o'zgarish mumkin O'zbekistondagi? O'zbekiston yaxshi rivojlanadi. Terisi ham hamma yog'i masalan o'zimizdan chiqqandan keyin ishlab chiqarish yaxshi bo'lgandan keyin hamma narsa arzonlashadi. Endi hozir go'shtiga hali e'tibor uncha odamlarda kuchli emas. Har xil joylarda iste'mol qilib tursa, buni go'sht toza, ham shirinroq bo'ladi go'sht. Hidi ham bo'lmaydi. Odamlar endi hidi bo'ladi, pidi bo'ladi deganlarga hidi bo'lmaydi buni. Juda toza qop-qora go'sht bo'ladi, lahm. Buni aslida go'shti yumshoq bo'ladi. Juda parhezbop, ichkariga kelgandan keyin ham parhezbop, juda foydali, ham tez go'shti o'ziga o'ng'ariladi. Tuyoqish baland, bo'yli bo'lib ketadi, katta bo'lib ketadi. O'shaning uchun aytaman, buni ko'paytirsa odamlar ziyon qilmaydi. Masalan, biz ham fermani tashkil topganiga 5 yil bo'lgan bo'lsa, biz ham haligacha hali Xudoga shukr, minus tomonlarga kirganimiz yo'q. Yaxshi ketyapmiz.